Aka, yaxshimisiz, yangam yaxshimi? Yavacha lavazina. Qani bolam, bitta amakingni so'kib berchi. Yonmaydi. Dadasi, bolaga nimani o'rgatyapsiz? Aralashma tarbiyaga. Qani, bitta onangni ham so'kib ber. Ya пошёл. O'chir ovozingni, bu yoqqa kelib o'tir. Jim o'tir. Qani bolam, 50 gramm ichasizmi? Ichadimi? A, nima deyapsiz? Bizni toy bola 100 gramm ham ichadi. Dadasi, bolaga ichirmang. O'chir ovozingni. Tarbiyaga aralashma. Bola mana shunday bo'lib erkak bo'ladi. Go'r bo'ladi, sizga o'xshab alkash bo'ladi. Qulog'im tagida shang'illama. Bor, yo'qol, ishingni qil. Ol bolam, pomidor bilan закуска qil. Ma. Menga qara, Hikmat akangga borasan, bitta chiqishga aroq bilan nos sigaret olib kelasan. Ha, toy bola. Dadasi, bolani bunaqa narsalarga jo'natmang, boring, o'zingiz olib keling. E, ana yerda bitta pivingni o'zi toqqa bir o'zi ketyapti. Bolangga jin urarmidi? O'zi tishi og'rib yotibdi bolani. Bo'pti, nos qo'yaman, yaxshi bo'lib ketadi. Aqi. Yutma. Kayfini olib bor. Dadasi, bolangizga qarang, mazasi bo'lmayapti, isitmasi chiqyapti. E, vahima qilma. Hozir choyga bitta narsa qo'shib beraman. Ertalabgacha terlab maza qilib chiqadi. Oh, hidingdan. Dod, meni ham boshim og'riyapti. Bu saniki boshqa narsadan. Bolani uxlatsang, seni ham davolayman. Bu yoqqa kel, dadasi, qarang bu sultomatingizga. Chekdingmi? Ha? Jin. Ey, bu ertalabgacha ko'chada yuribdi, ota bo'lib gapiring siz ham. Nima? Faqat urmang. Ana yerda bitta piving bir o'zi tog'da yuribdi. A, sani bolang erkak bo'lib yuradi ko'chada. Tirjayma. E, u pingviningizni maqsadi bor, buningizni maqsadi ham yo'q o'la. Maqsad nima kerak? Maqsad nima kerak? Voy, hey, hey, bolam, qayoqqa olib ketyapsizlar? O'g'lingiz giyohvandlik va psixotrop moddalar savdosi bilan shug'ullanishda ayblanmoqda. Olib chiqinglar. Bola dag'in ko'rmasin, orqadan yig'lamasin, qurgan katta umidlar ustundek yiqilmasin. Kino ko'raman. Xuddi kinolarda edi, olib ketyapti bolangni. Ishon. Nima, yana chakib oldingizmi, a? Pingvin bor-ku, pingvin. E, olsan shu pingvin. Bola dag'in ko'rmasin, orqadan.